Bilasiz mi? Bizni hech kim ota-onachalik qadrimizga yetmas ekan. Ota-onachalik jon kuyitmas ekan. E'tibor bergan bo'lsangiz, hattoki o'z juft halolingiz ham onachalik bo'lmas ekan. Lekin ba'zi birlar bor, o'z xotinini deb onasini ko'p ko'ngilni og'ritadi. Bilasizmi, ko'chada hattoki mast alas yurgan bo'lsangiz ham, ona toki uyga kelmasangizda uxlamasdan kutar ekan. Aksincha, juft halolingizcha. Biron kuyda ichib yurgandir-da, kelib joyiga yotadi hozirda, indamasdan uxlar ekan. Lekin ona bolam qayerda, ochmi to'qmi, ko'chada deb zor-zor uni kutar ekan. Mehribonim ona, be azarım onam, be hubarım onam.